Salom, sizlar bilan birgalikda Avanslar kanali bo'lyapti va men sizlarga bir serverni tavsiya qilib qolaman. Bu o'zbekcha server bo'ladi. Albatta, Future Stars Team serveri va men yaqinda yana yangi teamga qo'shildim. Ya'ni Future Stars nomli teamga. U teamda albatta Fenzo nomli youtuberni taniganlar taniydi, tanimaganlar o'zi biladi. Xullas, o'sha akani timiga qo'shildim va ularga server ochildi va serverda hozir video oldi, tanishuv bo'ldi va xullas ertaga bu akani kanalda videoni ko'rib olishingiz mumkin. Hozir men sizlarga serverni ozginagina обзор cha qilib beraman. Xo'sh, serverda kirish qanday? Kirish xullas shunaqa, sizlar bu yerda maza qilib videolar olib chiqib ketsanglar bo'ladi. Mana hamma qulayliklar bor. Bu yerda ikkita portal ham bor. Va hozir eng qiziq joyiga keladi. Xo'sh. Mana shu yoqqa ozroq yursak. Mana. Hozir. Mana o'sha teamning yozuvi ko'rasizlar, juda chiroyli turibdi. Videoga like bosing, kanalga obuna bo'ling va serverga kirib maza qilib o'ynashingiz mumkin. Telegram IP'ni hozir videoni oxirida qo'yib qo'yaman. Hammaga xayr.